Assalomu alaykum, hurmatli aka-ukalar, vatandoshlar. 27 mart 2025 yil. Men Muhammad Amon To'qiyev, Muhammad Airways aviakassasi direktori. Xo'p, hurmatli aka-ukalar, ishonchli aviakassa qidirib yurgan aka-ukalarimiz o'zimizdan xarid qilasizlar. Adresimiz Qashqadaryo viloyati, Chiroqchi rayonida joylashgan bo'lib, sizlarga shuni rublda, so'mda, dollarda, xohlasanglar Rossiyadan, xohlasanglar O'zbekistondan, xohlagan joylaringdan turib xarid qilsanglar bo'ladi, hurmatli aka-ukalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Pastda O'zbekiston nomer, российский nomer, WhatsApplarimizni qoldirib qo'yamiz. Aloqaga chiqib, ofisdan va offlayn va onlayn xarid qilsanglar bo'ladi. O'zimizni ko'rmasdan pasportimizni tekshirib ko'rib, aniq qilib, keyin pul yuboringlar, iltimos. Bizda yana bitta narsa, oldindan to'lov yo'q. To'lov bilet yozib beriladi, tekshirib olasizlar, keyin undan keyin to'lov. Shunga ehtiyot bo'linglar, aldanib qolmanglar. Bizni nomidan rasmimizni qo'yib, bizani manzillarni qo'yib, telefon nomerlarni montaj qilib ishlayotgan aka-ukalarimizga insof bersin. Mashinalarga именно. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Tanlovda adashmaysizlar degan umiddaman.